28-qism. Yusuf alayhissalom va og'a-inilari o'rtasidagi ikkinchi uchrashuv. Yusufning talabiga ko'ra, og'a-inilar Binyaminni ham olib kelib Misrga kelishdi va u bilan uchrashishdi. Ularning bu suhbati kishi diqqatini o'ziga jalb qiladi. Mazkur uchrashuv ko'p kutilmagan voqea va tasodiflarga boy bo'ldi. Hikoya Alloh taoloning quyidagi oyatlari bilan boshlanadi. Qachonki ular Yusufning huzuriga kirganlarida, u inisini o'ziga tortib, "Men sening og'angman, endi ular qilguvchi bo'lgan narsadan tashvish qilmagin" dedi. Bas, qachonki ularning hojatlarini ravo qilgach, inisining yuki orasiga bildirmay bir qadahni solib qo'ydi. So'ngra esa jarchi, "Ey karvon egalari, sizlar o'g'ridirsizlar" deb jar soldi. Ular jarchilar oldiga kelishgach, "Nima yo'qotdingiz?" dedilar. Jarchilardan biri aytdi: "Podshohning qadahini yo'qotdik. Uni topib keltirgan kishiga bir tuya yuk mukofotdir. Men shunga vakilman." Ular dedilar: "Allohga qasamki, bizlar o'g'ri emasmiz. Axir bizlar bu yerga buzg'unchilik uchun kelmaganimizni bilasizlar-ku. Bizlar o'g'ri emasmiz. Agar yolg'on aytgan bo'lsangizlar, o'g'rining jazosi nima bo'lur?" so'rashdi jarchilar. Ular dedilar: "Uning jazosi kimning yuki orasidan topilsa, o'sha kimsa jazolanur, qul qilinur. Bizlar zulm qilgan kimsalarni mana shunday jazolaymiz." Bas, Yusuf alayhissalomning xizmatkorlari axtarishni birodarining idishidan ilgari ularning, ya'ni boshqa og'a-inilarining idishlaridan boshladilar. So'ngra uni birodari idishidan topib oldi. Biz Yusufga mana shunday hiyla tadbirni bildirdik, chunki Misr podshohining dinida u birodarini olib qola olmas edi, magar Allohning xohishi bilan olib qoldi. Biz o'zimiz xohlagan kishilarni yuksak darajalarga ko'tarurmiz. Har bir ilm sohibining ustida undan ustunroq bilimdon bordir. Ular agar bu o'g'rilik qilgan bo'lsa, ilgari uning birodari ham o'g'rilik qilgan edi, dedilar. Bas, Yusuf bu gapni ichiga solib ularga bildirmadi va o'zicha: "Sizlar eng yomon, tuban martabadadirsizlar. Alloh sizlarning to'qib chiqarayotgan gaplaringizni juda yaxshi bilguvchidir" dedi. So'ng ular dedilar: "Ey ulug' zot, uning bir keksa otasi bor. Sen uning o'rniga bizlardan birimizni olib qolgin. Zotan bizlar sening chiroyli amallarni qilguvchi zotlardan ekaningni ko'rmoqdamiz." Yusuf alayhissalom aytdi: "Narsamizni idishidan topib olgan kimsadan o'zgani olib qolishdan Alloh saqlasin. Aks holda shak shubhasiz zolim kimsalardan bo'lib qolurmiz." Endi qachonki undan umidlari uzilgach, og'a-inilar bir chetga chiqib, xufiyona maslahatlashdilar. Ularning kattalari aytdi: "Otalaringiz sizlarning ustingizdan vasiqa olib qolganini unutdingizmi? Ilgari Yusuf to'g'risida ham shunday sustkashlik qilgan edingiz. Bas, to otam menga izn bermagunicha yoki Alloh mening foydamga hukm qilmagunicha mana shu yerdan hargiz jilmayman. U zot hukm qilguvchilarning yaxshirog'idir. Sizlar otalaringiz oldiga qaytib aytinglar: Ey ota, dar haqiqat o'g'ling o'g'rilik qildi. Bizlar faqat ko'rgan bilgan narsamizga guvohlik bermoqdamiz. Oldin g'aybni bilmagan edik. Biz bo'lib qaytgan shahardan va biz birga kelgan karvondan so'rab surishtirgin. Albatta bizlar rostgo'y so'zlaguvchilarmiz." Yusuf surasi 69-82 oyatlar. Qachonki ular Yusufning huzuriga kirganlarida, u inisini o'ziga tortib, "Men sening og'angman, endi ular qilguvchi bo'lgan narsadan tashvish qilmagin" dedi. Yusufning og'a-inilari uning huzuriga kirishgach, ularning orasida turgan tug'ishgan ukasi Binyaminni ko'rib, uni quchoq ochib kutib oldi va bag'riga bosdi. So'ngra ukasini yupatish, qalbiga xotirjamlik kiritish maqsadida: "Men sening tug'ishgan akangman. Endi sen o'gay og'a-inilarimiz qilayotgan hasad, nafrat, adovat va aziyatlardan qo'rqma. Zero Alloh taolo bizga sabr qilganimiz tufayli ko'pgina yaxshiliklar ato etdi." Shundan keyin Yusuf alayhissalom Binyaminni o'zi bilan olib qolish uchun qanday chora qo'llagani aytiladi. Bas, qachonki ularning hojatlarini ravo qilgach,
inisining yuki orasiga bildirmay bir qadahni solib qo'ydi. Bu yerdagi qadah podshoh ichimlik ichadigan maxsus idish bo'lib, odatda u nafis ma'dandan ishlanar edi. O'sha davrda Yusuf alayhissalom u bilan narsalarni o'lchagan bo'lishi ham ehtimoldan yiroq emas. Ya'ni Yusuf og'a-inilarining hojatlariga yarasha oziq-ovqat bergach, xizmatkor yigitlariga ukasi Binyaminning yukiga bir qadahni sezdirmay solib qo'yishlarini topshirdi. So'ngra esa jarchi, "Ey karvon egalari, sizlar o'g'ridirsizlar" deb jar soldi. Ya'ni og'a-inilar endi o'z yurtlariga qaytib ketish uchun otlanayotgan chog'da bir nido qiluvchi, "Ey karvon egalari, sizlar o'g'rilik sodir etdingiz. Ishingiz bir yoqlik bo'lguniga qadar sabr qilib turinglar" dedi. O'zlarini o'g'rilikda ayblanayotganlardan hayron bo'lgan og'a-inilar jarchining oldiga kelib, "Nima yo'qotdingiz?" deb so'radilar. Ya'ni, "Ey odamlar, sizlar yo'qotgan narsa nima edi? Sizlar nima sabab bizlarni o'g'rilikda ayblayapsizlar?" Shunda jarchilardan biri, "Podshohning qadahini yo'qotdik. Uni topib keltirgan kishiga bir tuya yuk mukofotdir. Men shunga vakilman" dedi. Ya'ni, biz podshoh ichimlik ichadigan, hojat tushganda ba'zi narsalarni o'lchaydigan idishni yo'qotib qo'ydik. Kimki shu idishni topib bersa yoki o'g'ri kimligini aytsa, unga mukofot tariqasida yana bir tuya yuk oziq-ovqat qo'shib beriladi. Men podshohning idishini keltirgan odamga ushbu mukofot berilishiga kafilman. Bunga javoban Yusuf alayhissalom og'a-inilari o'zlariga bildirilayotgan ayblovlar nohaq tuhmat ekanini ta'kidlab, shunday dedilar: "Allohga qasamki, bizlar o'g'ri emasmiz. Axir bizlar bu yerga buzg'unchilik uchun kelmaganimizni bilasizlar-ku. Bizlar o'g'ri emasmiz. Ya'ni Alloh nomi bilan qasam ichamizki, sizlar bizning holatimiz, yurish-turishimizdan ko'rib turibsizlar. Sizning yurtingizga fasod yoki noloyiq ishlarni qilish uchun kelganimiz yo'q. Axir yurtingizda necha kun turgan bo'lsak, shu vaqtgacha biron marta nojo'ya biron ish sodir etmadik-ku. Zero bunday qilish bizlarga zig'ircha ham manfaat olib kelmaydi. Aksincha, faqat ziyon keltiradi xolos. Biz sizlardan bor yo'g'i oziq-ovqat so'ramoqdamiz. Agar shuncha paytgacha o'g'rilik bilan shug'ullanganimizda, sizlar allaqachon bizlarni o'z yeringizdan haydab chiqargan bo'lardingiz." Bu gaplarni eshitib, Yusuf alayhissalom topshirig'i bilan ish ko'rayotgan jarchilar ularga qarata dedilar: "Agar yolg'on aytgan bo'lsangizlar, jazosi nima bo'lur? Ya'ni, agar podshohning qadahi sizlardan topilib, biz o'g'ri emasmiz degan da'voyingiz noto'g'ri bo'lib chiqsa, u holda sizning diningizda buning jazosi qanday bo'ladi?" Yusuf alayhissalom og'a-inilari o'z dinlarida o'g'rilarga qanday jazo turi berilishini aytib dedilar. Uning jazosi kimning yuki orasidan topilsa, o'sha kimsa jazolanur, qul qilinur. Bizlar zulm qilgan kimsalarni mana shunday jazolaymiz. Ya'ni podshoh qadahi kimning yuki orasidan chiqsa, uning jazosi 1 yil muddat ichida qul bo'lishdir. Bizning dinimizda o'g'rilarga shunday jazo belgilanadi. Zero o'g'rilik qilib boshqa odamlarga ziyon yetkazgan kimsalarning jazosi shu. Tarjimondan. Bas, Yusuf alayhissalomning xizmatkorlari axtarishni birodarining idishidan ilgari ularning idishlaridan boshladilar. So'ngra uni birodari idishidan topib oldi. Ya'ni Yusufning og'a-inilari va ularni o'g'rilikda ayblayotganlar o'rtasida uzoq va qizg'in tortishuv bo'lib o'tdi. Oxiri ular Yusufning qadahini og'a-inilarining yuklaridan qidirib ko'rishga kelishib olishdi. Ular Binyaminning yukidan avval boshqa og'a-inilarining yuklarini tekshirib, undan biron narsa topa olmadilar. Oxiri Binyaminning yuki ochib ko'rilganda qadah o'sha yerdan chiqdi va u hammaga ko'rsatildi. Ha, bu manzara va bahslarda Yusuf alayhissalom ham shaxsan o'zi qatnashgan hamda bevosita uning yo'l yo'riqlariga binoan uyushtirilgan edi bu ishlarning hammasi. So'ngra Alloh taolo payg'ambari Yusuf alayhissalomga ilhom qilgan tadbiridan ko'zlangan hikmat bayon qilinadi. Biz Yusufga mana shunday hiyla tadbirni bildirdik. Oyatning ma'nosi quyidagicha: Biz Yusufga o'z maqsadiga, ukasi Binyaminni o'zi bilan olib qolishga erishish uchun unga Binyaminning yuklari orasiga qadahni solib qo'yish va
og'a-inilarining dinida o'g'irlik qilganlarning jazosi qanday bo'lishini so'rash kabi ishlarni ilhom qildik. Bu bizning hikmatli tadbirimiz edi. Chunki Misr podshohining dinida u birodarini olib qola olmas edi, magar Allohning xohishi bilan olib qoldi. Ya'ni Alloh taolo Yusuf alayhissalomga ilhom qilgan tadbir hikmatini bayon qilib deydi. Chunki Misr podshohining diniga ko'ra o'g'irlik qilganlar uchun 1 yil ozodlikdan mahrum qilish mumkin emas edi. Bu faqatgina Yaqub alayhissalom va uning o'g'illari dinida edi. Misr podshohining diniga ko'ra o'g'irlik qilgan kimsa kaltaklanib, o'g'irlagan narsasi qiymatini egasiga to'lab berishi lozim edi. Magar Allohning xohishi bilan olib qoldi. Bu Alloh taoloning Yusuf alayhissalomga ko'rsatgan fazli, marhamatidan dalolatdir. Ya'ni agar Alloh Yusufga shu tadbirni bildirmaganida, u ukasi Binyaminni o'zi bilan olib qolishning uddasidan chiqa olmagan bo'lardi. Alloh izni va irodasi bilan ushbu ish sodir bo'ldi. Barcha narsa Allohning irodasiga bog'liq. Biz o'zimiz xohlagan kishilarni yuksak darajalarga ko'tarurmiz. Ya'ni Alloh xohlagan bandasini darajasini ko'tarib, xohlaganini tushiradi. Har bir ilm sohibining ustida undan ustunroq bilimdon bordir. Ya'ni Alloh darajalarini ko'targan zotlar ichida Allohning dargohida ilm va martaba jihatidan bir-biridan ustun bo'lgan kishilar bor. O'g'irlik sodir etgan Binyamin ekanini bilishgach, Yusufning og'a-inilari agar bu o'g'irlik qilgan bo'lsa, ilgari uning birodari ham o'g'irlik qilgan edi, dedilar. Ya'ni tang vaziyatda, qiyin ahvolda qolgan Yusufning og'a-inilari dedilar. Binyamin podshohning maxsus idishini o'g'irlagan bo'lsa, ilgari uning birodari Yusuf ham shunga o'xshash narsa bilan o'g'irlik sodir etgan edi. Yusuf alayhissalom birodarlari aytayotgan ushbu so'zdan nima ko'zlangani borasida mufassirlar turli rivoyatlarni keltiradilar. Ulardan birida aytilishicha, Yusuf alayhissalom yoshlik chog'ida oltin va kumushdan ishlangan bir butni o'g'irlab, uni sindirib, mayda-mayda qiladi va ko'chaga uloqtiradi. Bu yerda og'a-inilar ana o'sha voqeani nazarda tutmoqdalar. Bas, Yusuf bu gapni ichiga solib ularga bildirmadi va o'zicha sizlar eng yomon tuban martabadadirsizlar. Alloh sizlarning to'qib chiqarayotgan gaplaringizni juda yaxshi bilguvchidir, dedi. Ya'ni Yusuf alayhissalom o'zi va tug'ishgan ukasi sha'niga aytilayotgan ushbu noloyiq so'zlarni eshitib, g'azabi keldi. Bu narsa Yusufga xush yoqmadi, ammo o'zini bazo'r tiyib turdi. Ularning gaplaridan junbushga kelganini sezdirmaslikka harakat qildi va balki ey og'a-inilar, o'zlaringiz men va ukamdan ham ko'ra yomonroq va boshqalarga ko'proq ozor beruvchidirsizlar, chunki sizlar otalaringizni aldadingiz. Meni quduqqa tashlab, uni bo'ri yeb ketdi deb yolg'on aytdingiz. Siz aytayotgan gaplarning nohaq va bo'xton ekanini Alloh taolo mendan ham, sizlardan ham yaxshiroq biluvchi zotdir deb javob qaytardi. Shunda Yusufning og'a-inilari iltijo va o'tinch ila dedilar: "Ey ulug' zot, uning bir keksa otasi bor. Sen uning o'rniga bizlardan birimizni olib qolgin. Ya'ni ey mo'tabar zot, sen bizlarga ko'pdan ko'p lutfu, karam va saxovat ko'rsatding. Sen 1 yil muddatga o'zing bilan olib qolmoqchi bo'lgan Binyamin ukamizning yoshi bir joyga borib qartayib qolgan keksa otasi bor. U o'g'lini juda qattiq yaxshi ko'radi. Shu sabab uni uyga qaytarib olib bormasak bo'lmaydi. Sen uning o'rniga bizlardan birontamizni olib qola qol, toki biz otamizni yana tashvishga qo'ymaylik. Biz ushbu iltimosimizni faqat seni muhsin kishilardan, odamlarga yaxshilik qiladiganlardan deb bilganimiz uchungina qilyapmiz. Sen shu sifatingga sodiq qolib, Binyaminni ozod qil va u biz bilan yurtiga qaytib ketsin." Lekin Yusuf alayhissalom ularning bu talabiga qat'iy tarzda inkor javobini berdi. Narsamizni idishidan topib olgan kimsadan o'zgani olib qolishdan Alloh saqlasin. Ya'ni o'zlaringiz aytdinglar, diningiz talabiga ko'ra o'g'irlik qilganlar 1 yil muddat ozodlikdan mahrum qilinadi. Bas, biz ushbu hukmni hayotga tatbiq qilmoqchimiz. Haqiqiy aybdor qolib, boshqa kishini olib qolishdan Alloh saqlasin. Aks holda shak shubhasiz zolim kimsalardan bo'lib qolurmiz. Ya'ni narsalarimizni yukidan topgan Binyamindan o'zga kishini olib qolsak, bu aniq zulm qilish bo'ladi. Bizning ham
Sizlarning ham diningizda zulm qoralanadi-ku axir. Bas, bizlar bilan bu xususda tortishishni bas qilinglar. Biz zolim kimsalardan bo'lib qolishni zinhor istamaymiz. Ushbu qat'iy inkor javobidan so'ng og'a-inilarning Binyaminni o'zlari bilan olib ketishga bo'lgan umidlari butkul so'ndi. Ular endi yurtlariga qaytib borgach, otalariga nima deb javob berish, o'z ayblarini qanday yuvish haqida bosh qotira boshladilar. Og'a-inilarning umidlari puchga chiqqach, bir chetga chiqib, maxfiy tarzda o'zaro maslahatlasha boshladilar. Ularning kattalari aytdi: "Otalaringiz sizlarning ustingizdan vasiqa olib qolganini unutdingizmi? Ilgari Yusuf to'g'risida ham shunday sustkashlik qilgan edinglar. Bas, to otam menga izn bermagunicha yoki Alloh mening foydamga hukm qilmagunicha mana shu yerdan hargiz jilmayman. U zot hukm qilguvchilarning yaxshirog'idir." Ya'ni og'a-inilar ukalari Binyaminni ozod qilish yoki uning o'rniga boshqa birlarini qoldirishga Yusufni hech ko'ndira olishmagach, maqsadga yetishdan umidlari uzildi. So'ngra o'zaro yig'ilishib, otalarining oldiga Binyaminsiz qaytgach, qanday yo'l tutish borasida maslahatlashib olmoqchi bo'ldilar. Shu yerda ularning yosh jihatdan kattalari Ravbin yoki aql jihatdan yetuklari Yahuzod dedi: "Otalaringiz sizlarga Alloh nomi bilan qasam ichirib, Binyaminni safarda sog'-omon saqlash va uni yana o'z yurtiga eson-omon qaytarib olib kelish haqida ahd-paymon olgani esingizdan chiqdimi? Avval Yusuf haqida ham shunday e'tiborsizlik qilgan edingiz. Uni saqlashga va'da berib, so'ngra quduqqa tashlab yuborgandinglar. Endi hammasi yodingizga tushdi. Alloh nomi bilan qasam ichamanki, otamga berilgan ahdni buzmaslik uchun toki otamning o'zi bu yerdan chiqib ketishga izn bermagunicha yoki Alloh chiqib ketishni amr qilmagunicha zinhor Misrni tark etmayman. Zero Alloh taolo hukm qilguvchilarning eng adolatlisidir. U zot faqat haq ila hukm qilur." So'ngra u so'zini davom ettirib dedi: "Sizlar otalaringiz oldiga qaytib aytinglar: Ey ota, dar haqiqat o'g'ling o'g'rilik qildi. Bizlar faqat ko'rgan bilgan narsamizga guvohlik bermoqdamiz. Ya'ni ey og'a-inilarim, sizlar hozir otangiz Yaqubning oldiga borib, muloyimlik bilan shunday denglar: Ey ota, o'g'ling Binyamin podshohning qadahini o'g'irladi. Qadah uning yuklari orasidan topildi. Biz uning o'g'rilik qilganini aniq bilganimiz uchun aytayapmiz bu gaplarni. Oldin g'aybni bilmagan edik. Ya'ni senga uni sog'-omon saqlashimiz haqida va'da berayotganimizda uning kelajakda o'g'rilik sodir etishini bilmagan edik. Agar biz aytayotgan gaplardan shubhada bo'lsang, xohlagan kishingni biz bo'lib qaytgan shaharga jo'nat va ular bu hodisalarni juda yaxshi biladilar. Yoki biz bilan borib, qaytgan karvondagi odamlardan so'ra bu hodisalarning asl haqiqatini. Ular senga uni batafsil so'zlab beradilar. Zero bizning har bir aytayotgan gapimiz haqiqatdir. Bu bo'limda sizlar Yusuf alayhissalom og'a-inilari o'z ukalari Binyamin bilan Misrga ikkinchi bor safar qilganlarida podshoh bilan bo'lib o'tgan voqealardan xabardor bo'ldingiz. Ayni chog'da Misr yurtining hukmdori Yusuf ukasi Binyaminni o'zi bilan olib qolish ilinjida, og'a-inilar bo'lsa uni o'z yurtlariga sog'-omon olib kelishga qattiq va'da bergan edilar. Xo'sh, og'a-inilar bunday vaziyatda qanday yo'l tutdilar?